Ular 70 nafar o'zbek talabalari edilar. Ular Germaniyaga ilm izlab bordilar. Ayting, siz bunga qodirmisiz? Ilm olib, yetuk kadrlarga aylanib, xalqning noni va umidini oqlash uchun vatanga qaytdilar. Ammo vatanda ularni o'lim kutardi. Nega umring saharda salom berding o'limga? Mening malagim. Kulgim keladi ahvolimizda. Kim yana cho'ntagini kovlaydi? Eng dahshatlisi, og'riqlisi keyingi 100 yil. O'z vatanida otib tashlangan 70 o'zbek talabasi. Ular kim edi? Gunohi nima? O'lmaslikka va'da bera olasizmi? Shirin tushlaringizni buzib kiraman. Tomosha tamom. Xalqimizda shunday gap bor. Mard bir kunda o'ladi, qo'rqoq har kuni. Bu hayot bizga bir marta beriladi. Umrning ikkinchi nusxasi, ikkinchi poyi yo'q. Shunday ekan, bu hayot qo'rqib yashash uchun kamlik qiladi. Haqiqatga tik boqishdan qo'rqma. O'z so'zingni aytishdan qo'rqma. O'z o'zingga aylanishdan qo'rqma. Qo'rqmay katta orzu va maqsadlar qil. Qo'rquvga tik boq, qo'rqma. Bu mutolaa loyihasi. Biz sizga eng yaxshi kitoblarni ilinamiz. Bugungi sonimiz va e'tiborimizda Javlon Jovliyevning Qo'rqma romani. Bundan 100 yil oldin, ya'ni 1922-23 yillarda Berlin ko'chalarida minglab, millionlab odamlar orasida portfel ko'targan o'zbek talabalarini ham uchratish mumkin edi. Ular orasida sochini ikki bo'lib o'rgan, go'zal, hali 16-17 yoshga ham kirib ulgurmagan o'zbek qizlari ham bor edi. O'sha davrda, ya'ni 100 yil oldin. Lekin orzu umidlari bir olam bo'lgan bu yigit qizlarni kun kelib o'z vatanida muqarrar o'lim jazosi kutardi. Ular esa buni bilmasdi. Javlon Jovliyevning Qo'rqma romani asosiy qahramonlari o'sha 100 yil oldin ilk bor Germaniyaga yuborilgan o'zbek talabalaridir. Lekin romanda bugungi kun yoshlariga ham alohida urg'u berilgan. Bu ikki davr yoshlari tarozining ikki pallasiga qo'yilgan. Ularni nima ajratib turadi? O'rtadagi 100 yil, ulug' orzu maqsadlar va niyatlar. 19-asrda Rossiya Turkistonni bosib oladi. Shundoq ham abgor bo'lgan xalq battar holga tushadi. Mamlakatning bor boyligi talanadi. Eng muhimi, g'ururi, sha'ni, tili va e'tiqodiga qaqshatgich zarba beriladi. Yozuvchi Javlon Jovliyev romanda bunga alohida urg'u beradi va fojialarning sababini yerlik xalqning birikmasligida, ilmsizligida va bosqinchilarning noinsoniy siyosatida deb ifodalaydi. Hurlik uchun so'nggi umid bo'lgan Qo'qon muxtoriyati 1918-yilda qonga botiriladi. Qo'qonga o't qo'yiladi. Millatparvar jadidlar hurriyatga boshqa yo'l bilan erishishni niyat qiladilar. Ular ilmga chanqoq yigit-qizlarni xorij davlatlariga o'qishga yuborishni boshlaydilar. Turkistondan sanoat gurklayotgan Germaniyaga otlangan o'zbek yigit-qizlari talabalar haqida ko'proq narsa bilishni, yaqindan tanishni istadim va shunga shaxs bilan kirishdim. Arxiv hujjatlari va qator tadqiqot markazlaridan talabalarga oid ma'lumotlar izladim. Bu izlanishlar mevasi o'laroq 4 yil o'tib Qo'rqma romani chop etildi. 1922-yilda Sovet mafkurasining ulkan soyasidan tashqaridagi olamga, Germaniyaga 70 dan ortiq Turkiston yoshlari yuboriladi. Ular orasida o'zbek yoshlari bilan birga qozoq, qirg'iz, tojiklarni ham uchratish mumkin edi. Chunki bobolarimiz Turkiston xalqlarini bir butun va birda taraqqiy etishini istardi. Qozoq, qirg'iz, o'zbek, tojik, turkman, qoraqalpoq bari bir onaning egiz farzandlari kabi qonimiz va suyagimiz muqaddas Turkiston loyidan qorilgan. Romandan. O'sha paytda talabalarni xorijda o'qitish uchun ko'plab fondlar va birlashmalar paydo bo'ldi. Bulardan Turon, Imdodiya, Tarbiya-i atfol, Jamiyati xayriya, Nashri ma'orif va ko'mak kabilar. Bular kitob tutib ko'zi yongan millat bolalarini chet elda o'qitish va
odam qilish uchun ochilgan bo'lib, bu yo'lda ular boylar eshigida soatlab sarg'aydi. Jurnalist bo'lib ommalashayotgan ro'znomalarda maqolalar yozdi. Shoirga do'nib badiiy kechalar uyushtirdi. Arbob bo'lib to'rga chiqdi. Aktyor bo'lib teatr sahnasidan xalqqa nido qildi. Vaziyatdan kelgan kezlarda esa hatto gadoylik qilib bozorlarga chiqdilar. Qani odamlar, uyalmanglar. Ta'lim uchun iltimos qilaman. Shu yigitlarimiz talabalikda qolsin. Kim yana cho'ntagini kovlaydi? Hey, u juda aqlli yigit. Bir kun katta bo'lsa, albatta yaxshi odam bo'ladi. Kimdir yordam bersa, faxrlanib yuradi. Mana meni aytdi deysiz. Uyalmanglar, tortinmanglar. Iltimos yordam beringlar. Millat kelajagi uchun. Odamlar, bilasizmi? Dunyodagi eng ezgu yaxshilik bu birovning ta'lim olishi uchun qilingan yordamdir. Siz beradigan aqchani men cho'ntagimga ishlatmayman. Barchasi Yevropada ta'lim olayotgan bolalar uchun. Bir necha sondan beri ko'mak jamoamiz bilan mablag' axtarib, ro'znomamizga e'lon beramiz. Lekin tushayotgan aqchilar dunyoning turli burchaklarida ta'lim olayotgan bolalarimiz uchun yetmayotir. Bu biz uchun uyat. Ularning ba'zilari juda og'ir ahvolda bo'lib, maishatlari xarobdir. Ey, millat taqdiri hal bo'layotgan bir paytda nima uchun xo'roz urishtirib yuribsan? To'xtat! Qanday ajoyib manzara. Germaniyadagi talabalarni o'qitish uchun Chorsu bozori oldida gadoylik qilib yurgan odamlar. O'zi tanimagan, umrida ko'rmagan birovni bolalari uchun gadoylik qilishga rozi bo'lish mumkinmi? O'z bolangiz uchun emas, qaysidir bir qiz yoki yigitni o'qishi uchun siz nima qilgan bo'lardingiz? Qo'lingizdan hozir nima keladi? Savolni yanada zamonaga buraman. Mahallangizda o'qish pulini to'la olmasdan o'qishdan haydalgan talabalar sonini bilasizmi? Har yili qanchadan qancha talabalar o'qish pulini to'la olmasdan yo haydaladi yoki kasalman deb bahona qilib akademik ta'til oladi. Va keyin o'sha mablag'ni topish uchun ularni yoki o'zi yoki ota-onasi xorijga jo'naydi. Aslida kasal kim? Aniqrog'i kimlar? Qo'rqma yangi davrning yangi va dardchil, yangicha uslubda va o'ziga xos yangi ohang bilan yozilgan yangi romanidir. Javlon o'z fikri, niyati ifodasi uchun shunday, hech kim o'ylamagan bir badiiy usul yo'lini topibdi. Bahodir Karim, filologiya fanlari doktori, professor. Qo'rqmaning roviysi, dardga chalingan tarixchi talaba. Bu bolaning tug'ilishi qiziq. 6 oyligidayoq ota-onasidan ajralgan. Ular paxta ichida yonib ketadi. Ammo yozuvchi fantaziyasiga ko'ra, u aynan o'sha mahali tafakkur va tasavvur egasiga aylanadi. Ulg'aygach dardu xayolini ramziy ma'no tashiydigan 70 talaba egallab oladi. Arxiv titkilaydi, muallim buvasidan gap olishni xohlaydi. Uning fikri toza, teran, milliy mezoni aniq. U atrofida yurgan sotqinlardan, eshak qurtlardan, qo'ylardan, xoinlardan, qoni ayniganlardan, jigari qotib yuragi yurmayotganlardan norozi bo'lib yuradi. Romanda qahramonlarning aksariyati negadir faqat jigar kasali bo'ladi. Bilamizki, jigar inson qonini tozalaydi va o'zi dardlarni olib qolib bizga yaxshisini ilinadi. Shuning uchun ham biz yaqinlarimizni va tug'ishganlarimizni jigarlar deb aytamiz. Roman qahramoni nega jigar kasaliga yo'liqadi? Yozuvchi nimaga ishora qilyapti? Millatning qoni haqida gap ketmayaptimi? Hoy, to'xtang. Nima uchun o'qiysiz? Shoshmang. Nima uchun talaba bo'lgansiz? 10 ming yigit qiz o'qiydigan institutdan bir talaba qidirdim. Ulardek qahramon, ulardek mard, ulardek maqsadi katta, niyati ulug' bo'lgan bir talaba. Sen nima uchun o'qiyapsan? Sening nima ishing bor? Ey, kimdir aytib qo'ydim ho'kiz sotib kirganimni, ha? Gapir. Yo'q, qo'rqma Jo'ra. Men seni aybingni ochmoqchi emasman.
O'zim ham 10 ta qo'yni boshini yeganman talaba bo'laylik. Shunchaki nima uchun kirding institutga? Buqani puliga mashina olsang bo'lardi-ku. Hech o'ylab ko'rmagan ekanman bola. Kursoshimdan telefon qilib so'rasam bo'ladimi? Balki yaxshiroq javob bersa, ko'chirarman. Yo'q. U qayerdan bilsin seni nima maqsadda o'qiyotganingni. Buqa bilan gaplashib ko'rchi. U o'zini nimaga qurbon bo'lganini sendan yaxshi anglasa kerak. Men har kuni yuzlab talabalarga shu savolni berardim. Ular orasidan o'sha 70voylarday birorta chiqib qolishidan umidvor yurardim. Men nima uchun o'qiyapman aytaymi senga? Mardi ko'r bo'lmaslik uchun, odamda yashash uchun o'qiyapman. Men katta oylik olish uchun. Sigareting yo'qmi? Men esa yaxshiroq erga tegib olish uchun. O'qigan qizlarning sochisi ko'p bo'ladi, bilasanmi? Ular qolib ketmaydi, hatto allaqachon iffat chegarasidan chiqqan bo'lsa ham. Yo'q, hech kim o'sha 70voylardek javob bermasdi. Biz shu millat uchun o'qiyapmiz. Uning taraqqiyoti uchun, ertasi uchun o'qiyapmiz va uning uchun o'lyapmiz. Men shunday javob kutardim. Xo'sh, nima sababdan aynan Germaniya tanlandi? Bu savolga o'sha yerda tahsil ko'rgan, Germaniyada o'qigan talabalarning sardori, roman qahramonlaridan Abduvahob Murodiy shunday javob beradi. Bizlarni Germaniyaga jo'natilishimizga sabab 21 ta Dorulfunun va boshqa sonsiz yuqori va o'rta darajali maktablar bor yerda. O'sha davrda, ya'ni 20-asr boshlarida, bir asr avval Germaniya Dorulfununlari maktab bo'lishdan boshqa yana bir koshiflar, ixtiro qiluvchilar yotog'idir. Germaniya Dorulfununlaridagi o'qitish usuli hech bir yerda yo'qdir. Talaba darsni tinglar ekan, mudarris butun ko'rsatib berish sharti bilan 1 soat so'zlar. Talabalar butun tajribani o'z qo'li bilan qilar. Shu surat bilan uning miyasida fan yashar va tug'ilar. Ixtiro fikri uyg'onar. Dorulfunun mudarrislari esa mamlakatning eng mumtoz siymolaridir. Qizil bayroq gazetasining 1922-yil 4-avgust soni. Murodiy sanagan sifatlar 100 yil oldin ularda bo'lgan, bizda yo'q. Afsuski. 100 yildan beri afsuski deyishdan ham nariga o'tmadik aslida. Hamon xayoliy bir orzu olaroq yashar yoki shu ham yashamas. O'zbek xalqining birinchi agronomi Abduvahob Murodiy romanda tez-tez paydo bo'ladi. Zamonlar almashaveradi, haqiqatlar ochilaveradi. O'quvchi ikki davr orasida qayiqday suzadi. O'sha payt Germaniyaning turli shaharlarida Rossiyaning o'zidan 10 ming, Yaponiyadan 4 ming, Turkiyadan 3 ming talaba, Misrdan 300, Hindistondan 500, arablardan 200, eronliklardan 500, afg'onlardan ham 500 talaba tahsil ko'rishi dunyo ilm fanini o'qitishda nemislar qanchalik ustomon bo'lganini ko'rsatadi. Bundan tashqari Olmoniya ta'limi mustamlaka davlatning bir mafkuraga qat'iy bo'ysundirilgan pedagogik texnologiyalardan keskin farq qilib, erkin fikr va ochiq ilmiy tadqiqotlarga asoslangan, tayangan edi. Shuning uchun ham Rusiyaning boshqa yirik shaharlarida tahsil olgan o'zbek yoshlari bilan Olmoniyada o'qiganlarni aslo solishtirib bo'lmaydi. Ular buyuk rus g'oyasidan xoli va barcha narsaga ochiq fikrda va aniq ilm-fan natijalaridan kelib chiqib yondasha bo'ladigan kadrlar. Xo'p, 100 yil o'tdi. Nima o'zgardi deydi yozuvchi. Eng dahshatlisi, og'riqlisi keyingi 100 yil. 2123-yilda bizni nima kutadi? Agar hozir o'zgarmasak, ta'lim olmasak, keyingi 100 yil o'ta xavotirli ekanligidan ogohlantiradi yozuvchi. Qo'rqma shunday roman. Lira tragik, mudhish tarix, alamli va maqsadsiz odamlar hayoti. Romanda bugungi kun yoshlari telefonchi, qistaka, qoravoy timsolida ochib beriladi. Romandagi talabalar o'z nomi bilan o'qishga emas, o'tkinchi narsalarga mubtalo bo'lgan, maqsadlari va orzularini o'ldirgan yoshlar timsolidir. Bosh qahramon ular orasida o'sha Germaniyada o'qigan talabalarni izlaydi. Ularning orzularini qidiradi, lekin topolmaydi. Faqat qizlar haqida gurung beradi qistaka. Shu mavzuga ham quloq tutmaydigan telefonchi.
u o'yinlar, video xabarlar botqog'iga botib ketgan. Faqat ikkita bosh barmog'i ishlaydi faol. Dunyodagi eng sevgan o'yini to'nka va pichoq. Yog'och aylanaveradi, pichoqni sanchayverasan. Pichoq ustma-ust kelib qolsa, o'yin boshqatdan boshlanadi. Shu o'yinni 18 soat tinmay o'ynaydi. U umrida dars qilmagan, niyati ham yo'q. Men mudrayman. Telefonchi o'ynaydi. Vannada suv sharillaydi. Qoravoy faqat oqarish uchun o'qishga kirgan. Qistaka qizlarni telefonda uraydi. Biz o'qishga borib keluvchilar. Kulgim keladi ahvolimizdan. Yig'la olmayman chunki. Roviy doim kulib yashaydi. O'ylanadi, mudraydi, uxlaydi, uyg'onadi. Lekin hech qachon yig'la olmaydi. Sen vataning uchun hatto bir on, bir marta yig'lay olmay qarayotganingni bilish naqadar dahshat. Qo'rqma his-hayajon romani. Undagi badiiy g'oya keng miqyosli. Unda millat va vatan dardi bor. Bu muammo bugun va bir asr oldingi yoshlar hayoti misolida tush va xush oralig'ida ifoda etiladi. Romanda bosh qahramonning go'zal Lolaga bo'lgan samimiy va bolalarcha beg'ubor muhabbati bor. Lola Berlinda ko'z shifokori bo'lish uchun o'qiydi. U ayanchli o'tgan qashshoqlikdagi bolaligiga qaytishni istamaydi. Yigitning bu dunyodagi yolg'iz tayanchi, umidi va kelajagi ham shu qiz edi. Afsus, u ham dunyoda muhabbatdan bo'lak navo yo'q. Dunyoda muhabbatdan bo'lak dard yo'q. Befarzandning ham, bevatanning ham kuyi shu. Sening qismating torlarini chertadi u. O'ylaring, xayollaring, tushlaringni unga sozlaydi. Sen gohida baxtsizlarga havasla qaraysan, gohida teskarisi, goh o'z qismating yoziqlariga ko'nib yashaysan. Beshikda yotgan bola qo'llari bog'liq holda uxlashga o'rganib qolgani va yig'lab ko'ngani kabi uyquga. Lola, sen navo taratishdan to'xtama. Aslo unday qila ko'rma. Men quloq tutaman senga. Yolg'iz senga. Yuborilgan Turkiston bolalari o'z vatanida olgan ma'lumotlarga qarab, Germaniyaning Berlin, Heidelberg, Darmstadt kabi shaharlardagi nufuzli oliy o'quv yurtlariga yoki tayyorlov kurslariga joylashadi. Buxorodan yuborilganlar orasida voyaga yetmagan bolalar ham bo'lgan va ular Olmoniyaning turli shaharlaridagi maktablarga qo'yilgan. Romanni o'qirgansiz, 100 yil oldingi Germaniyaga tushib qolganday bo'lasiz. Talabalar Germaniyada yuqori darajada ta'lim oladi. Ketganlarida o'z tilidan boshqa xorijiy tilni bilmagan yoshlar ham ko'p bo'lib, ular vatanga qaytayotganida kamida 3 dan ortiq tilni bilar va nemis tilida ilmiy tadqiqot yuritishga qodir yuqori malakali mutaxassislarga aylanishgandi. Va eng muhimi, o'zbek bolalari ham hech kimdan qolishmasligini, hatto ayrim sohalarda nemis talabalardan ham yaxshiroq salohiyatga ega ekanligini isbot etadilar. Bularning barchasi to'g'ri yo'lga qo'yilgan ta'lim-tarbiyaning mahsuli ekanligini anglaydilar va Turkiston matbuotiga xat yo'llab, endi bizga 70 talaba emas, 70 ming talaba kerak deya hayqiradilar. Bugungi kunda vatanimiz uchun birgina mutaxassisning qanchalar ahamiyatli ekanligini ko'ryapsiz. Agar o'sha talabalar tirik qolib, millat ravnaqi uchun ishlaganida edi. Bilmadim. Balki bugungi kunda xalq o'zgacha sharoitlarda umr guzaronlik qilgan bo'larmidi. Bu haqda o'ylashning o'zi ham odamni hayajonlantiradi. Romanda Berlinda o'qiyotgan talabalarning hayratlari va taassurotlari, sevgi muhabbat, rus ayg'oqchilari solgan nizolar mahorat bilan tasvirlangan. 1925-yilda O'rta Osiyo davlat universiteti rektori Meyerson ularni qaytarish uchun maxsus topshiriq bilan Berlinga 2-marta boradi. Ammo maqsadiga yeta olmaydi. U talabalarning jiddiy qarshiligiga uchraydi.
Talabalar ilmning toza buloq suvlaridan tatib ko'rgach, aslo sovet ta'limining chirik va qip-qizil ko'lmaklaridan totishni, diplomsiz qaytishni istashmaydi. Ular ta'minotdan uziladi. Ko'mak yopiladi. Yopishadi. Ammo yoshlar o'qishni, kurashni davom ettiradi. Germaniyaga talaba jo'natish u yoqda tursin, hukumat u yerda o'qiyotganlarni da yo'q qilish payiga tushadi. Ta'tilga kelgan talabalar ortga qaytarilmaydi. Bu nohaqlikdan norozi bo'lib, joniga qasd qilganlar ham bo'lgan. Talabalar tushunib yetadilarki, Germaniyaga ortiq bola jo'natib bo'lmaydi. Ko'p tahdidli gap so'zlarga qaramay, shu millat va vatan uchun o'qigan, mehr muhabbati va ko'magi uchun shu xalqdan o'zini qarzdor bilgan talabalar birin-ketin ortga qayta boshlaydi. Ular vatan rivoji uchun ham ishlab chiqarishda, ham oliy o'quv yurtlarida xizmat qila boshlaydi. Germaniyaga talaba jo'nata olmasak, Germaniya ta'limini shu yerda yaratamiz degan oliy maqsad bilan harakat qildilar. Ammo 1929-yilga kelib, ularning ayrimlari hibs qilinadi. Qolganlari ortidan odam yo'llanadi va oradan 9 yil o'tib, ortga qaytgan barcha talabalar otib tashlanadi. Cho'lpon, Futrat, Abdulla Qodiriylardan bir necha kun o'tib 1938-yilda ortga qaytgan talabalar qoni bilan tuproqlarimiz bo'yaladi. Otib tashlangan yigitlar ichida millatning ilm ma'rifatli qizlari ham bor edi. Xudoya, barchasi tuhmat. Ta'lim uchun Olmoniyaga ketar ekanmiz, na menda, na sho'rlik otamda biror sovuq niyat bo'lgan. Qiziqqanman, o'qimoqchi, toza ilm havosidan bahra olmoqchi bo'lganman. Ta'lim olish shu qadar dahshatli jinoyatmi? Otang sendan ko'ra og'irroq jazoga loyiq. Mayli. Men barxo'rlikka ko'ndim. Tan olaman borma otangni, ammo otamni tinch qo'y. Uni aybi men o'qitgan xolos. Iltimos qilaman, u og'ir kasal. Bu asablarni ko'tara olmaydi. O'lib qoladi. Qizni otishadi. Otasini esa ko'mib bo'lishdi. Buni qiz o'layotgan onda ham sezmaydi. Ishondi butun dunyoni aldagan tuzumga barcha toza qalbli odam bolasi kabi. Qizning chap yelkasi ustida qizg'aldoq kosasiday nor bor. U qonlanishidan oldin ko'z oldida otasi va bir o'q turardi. Otasi mehribonlik ko'rsatib, sochini silab qo'yganday bo'ldi. Nimalarnidir ta'kidladi ham. So'ng o'pdi bolalikdagi kabi cho'lp etib peshonasidan. Millat qizi edi, mard qiz. Ovozi chiqmadi, baqirmadi. Ammo ichida qizg'aldoq kosasiday qo'rquv bor edi o'limdan. Va achindi shu tiniq yuzlarga dog'u lab tegmay o'lib ketayotganidan. Ketmang ota. Bu o'lim oldi alahsirash emas. Oqibatli qizning mehribon ota bilan rozi rizochiligi. Unga to'siq bo'la oldi na shayton, na o'q. Qizim, o'qishga borma. Burchim va ajalim millat uchun o'qimoq. Sen mening nomusimsan, qizim. Bir siz emas, millat otalari uchun nomusim qasam. Nega umring saharda salom berding o'limga? Mening malagim, go'zalim, ma'sumam, onam. Kimdir boshlashi kerak-ku. O'qimog'i kerak-ku o'zbek ayollari ham. Vatan uchun jonini berishi kerak-ku tug'ishdan ortib. Men ona bo'lishdan ko'ra yuksak o'qimoqni tanladim. Xato qildimmi ota? Onalar ko'p, ichlari to'la bola. Men ularni farzandlarini to'plab millat uchun ilmga, ma'rifatga birlashtirmoqchi edim. Ammo hozir qarshimda o'q va bir baxt qaro ota. Bariga nega ko'nding? Bo'yningga olding, xayolingga ham kelmagan ayblovlarni. Otajonim, jonim otam. Qiz bola otasini sevar. Bari bo'xtonlarni simirdim. Toki boshing omon bo'lsin deb. Qizlaring bor, mendan ziyoda. Hali nozik, hali och. Orzulari osmon onamni. Sochim tolalardan-da ortiq meni sevar. Aslo jasadimni ularga ko'rsatma. Singlimga, sevganimga
ular hali qabrim ustiga bahor gullarining ifori bilan kelar. O'q fursat bermadi ortiq diydorga. Bo'lmasa minglab millat qizlarining ham tushlariga kirmoqligini aytardi. Ota bilan qiz so'zlashardi, so'nggi bor alamli. Bezovta qilaman tushlaringizni. Saharda, qor yog'ganda, shu tunda men sizlarga aytishim kerak. Qo'rqoqlarni tug'moq onalik emas. Men sizlarni xayollaringizni buzib boraman. Toki bokiraligingizni buzgani kabi erlaringiz. Millat qizlari, kelajak onalari, erlaringizni tik qo'ymang. Uyquda, mudrashda, toki mard farzandlar tug'ilgunicha. Qarshimda o'q. U hali mard bir yigitning qo'li tegmagan ko'ksimga tegadi. Men shu o'q kabi shirin tushlaringizni buzib kiraman. Yiqiladi tokchadagi qurigan gullar, sal turib ustiga ag'naydi devor. Yopib shu oladi bor haqiqat. Shu bilan parda yopiladi, tomosha tamom. Aziz yoshlar, Turkiston xalqi o'z qonida yotgan va hech qanday kuch bilan o'ldirib bo'lmaydigan qudrati va iste'dodini uyg'otishni istaydi. Fitrat, Fayzulla Xo'ja, Cho'lpon singari turkiy olamga tanilib ulgurgan ulug' yo'lboshchilari paydo bo'ldi. Ular millatni ma'rifatli qilish va shu yo'l bilan kelajakda mustaqil davlat barpo etish yo'lida jonini qil ustiga qo'yib, oromliligini bilmasdan kecha-yu kunduz kurashmoqda. Ammo bilmaymizki, yurtimiz osmonida kir niyatlar ila paydo bo'lgan qora bulutlar xalqimiz boshiga qo'rqoqlik va mudroqlik yomg'irlarini yog'dirmoqda. Bu balo yomg'irlari ko'zimizni ochishga qo'ymaydi. Bundan xalos bo'lishimiz uchun, ota makonimizning ozodligi uchun nima qilmoqimiz kerak? Nima? Berlinda tahsil olayotgan, xalqimiz bergan nonga yashayotgan tengdosh talabalar, bizning vazifamiz ne? Vatanda ko'pchilik ochlik, xo'rlik, oddiy kasallikdan halok bo'layotgan bir paytda Yevropada shuncha oltin tangalarni sarflab nega o'qiyapmiz? Nega? Bizga sarf etilgan oltin tangalar sil vabodan o'layotgan Turkiston bolalarini asrab qolishi mumkin edi-ku. Millat ziyolilari bir bolani emas, million bolani asrash uchun sizni o'qitmoqda. Ertaga siz olayotgan bilimingiz million bolani asrab qola oladimi? Ularga farovon hayot bera oladimi? Ayting, siz bunga qodirmisiz? Har biringiz million bolaga malham bo'la olasizmi? Ularning oldidagi muqaddas qarzni uzmasdan o'lmaslikka va'da bera olasizmi? Biz bekorga otilmadik. Sizni yuksaltirsin bizning hokimiz, ontimiz. Hokimiz, ontimiz. Asarda o'z vatanida muqarrar o'lim kutayotganini bila turib qaytgan u talabalar haqida o'qigansiz. Hayot yo'lingizda uchrashi mumkin bo'lgan qiyinchiliklar sizni ortiq qo'rqitmaydi. Qo'rqmang. Axir jufti bilan tortiq etilmaydi hayot va vatan. Bugun ham zamonaviy ilm ma'rifat suv va havoday zarurdir millatga. Balki ulardan da ko'proq. Biz yoshlarimiz orasida yangi jadidlarning ko'payishini istaymiz. Mutolaada ko'rishguncha.